Musofirda yurgan aka ukalarga jiddiy ogohlantirish: agar sizga городской nomerdan telefon qilishib, "Biz Пятёрочка danmiz, familiyangiz Irgashev Xurshid Abdulakimovichmi?" "Ha" desangiz, 0dan 9gacha sanang deyapti. Mutlaqo bu ishni qilmang, chunki siz Sberbankka borganda ID identifikatsiyadan o'tgansiz, лицевой и голос orqali. Sizga savol berganda, siz palonchi pismadonchimiz deganda, "Ha" deyapsizda, sizga 0dan 9gacha sanang deyapti. Agarda siz 0dan 9gacha sanasangiz, siz identifikatsiya orqali sizni Sberbankingizga kirishadi. O'shaning uchun bu xatoni qilmang. Перед Новым годом shunaqa мошенник lar juda ko'payibdi. Musofirda yurgan aka ukalar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar, oltin boshlaring omon bo'lsin. Agar sizda yoki sizni tanishingiz musofirda yurgan bo'lsa, обязательно ushbu videoni unga jo'natib qo'yib, layk tugmachani bosish esdan chiqmasin.